Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzun savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz do'stlar, obuna bo'lishni unutmang. Bizning kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan arzon va sifatli tovarlarni ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Ma'qul kelsa bemalol zakaz bera olasizlar. Shuncha narsalar do'stlar, xudo xolasa narxlarni aytamiz, razmerlarni aytamiz do'stlar. Ma'qul kelsa zakaz berasizlar. Ekranda do'stlar nomer, ekranni qirg'og'ida Telegram guruhimiz o'tyapti. O'shanga ham o'ta obuna bo'lsalaring, dono vaqtda narxda barcha narsalarni xarid qilishlaring mumkin. 12 ta viloyatga yetkazib beriladi. Do'stlar, hozir biz narxini aytamiz. Ko'proq oladigan obunachilarimiz uchun aytamiz. Ko'p abiyamga oladigan obunachilarimiz uchun. Yangiliklar bor, yaxshi mana. Xabalar, bag'i Kareski shtampil do'stlar. Bunisi Singapur. Bu ham Singapur aka. Izmir materialdan. Yuparadagilar mana qanaqa edi uni materiali, shtamplar ular. Mana shularni narxlarini barchasini hozir tanishtirib sizlarga o'tamiz. Ma'qul kelsa zakaz bera olasizlar, ekranda ostidan nomer do'stlar. Do'stlar, mana ularimiz XB fasoni mana chiroyli bo'lyapti. Dvoyka lozimi bilan. Xudo xolasa razmerda 4 dan necha aka razmer? 48 dan 54. Razmergacha narxi 55 ming so'mdan bo'lyapti ekan do'stlar, mana shularni narxi. Buni rasvetkalari do'stlar mana mashta kelasizlar, rasvetkalar mana bor, zakazni bera olasizlar. Mana 1 2 3 4 tasining narxi 55 ming so'mdan, optim narxi materiali XB 48 dan 54 razmergacha do'stlar. O'tiraman aka shaqa. Do'stlar, endi mana ularni ko'rsatib o'tamiz. Mana ularimiz Kareski shtampli. Kareski shtampli materiali zo'r, lozimlari kilosh shu yaxshisidan. Eng kichkinasi mana buni o'zi, mana bunisi eng kattasi. Razmerdan nechta aka bularni? 6 talik razmer. 46 dan 56 razmergacha do'stlar. Zakazlar bera olasizlar. Bo'yinida bo'yinbog'i bor mana. Qo'llari rezinkali. Lozimlari ham katta, kengina, yupqagina mana. Hozirgi sezon ketadigan. Hammasini shimi o'ziga moslangan, parlangan. Bemalol zakazni bera olasizlar. Narxlarimiz do'stlar 60 ming so'mdan bo'lyapti bulardiki. Mana zakazni bersalaring, aytgan joylaringa chiqarib berib turilaveradi. Endi mana ularimiz do'stlar. Xo'sh, 1 2 3 4 tasi. Teppani o'zi do'stlar bu. Materialimiz nima ekan aka buni? Shtamfil aka. Buni sal boshqacharoq ekanmi? Ammo narxi bir xil-a. Narxi bir xil do'stlar, buni ikkalasini ham ko'ryapsizlar. Yaxshi, zo'r narsalar do'stlar. Bularimizning narxi do'stlar, razmerini aytib o'tsangiz aka. 48-50 ga. Ikkitami pachkada? Pachkada ikkitali, faqat pachkada ikkita do'stlar, lekin ko'proq olishlaring uchun rasvetkalar ko'p. Bemalol zakaz bera olasizlar. Narxi do'stlar 30 ming so'm aka. Narxi 30 ming so'mdan bo'lyapti. Zakazni bera olasizlar mana. Ko'ryapsizlar? Haqdan quyosh tushyapti, o'shaning uchun unchalik ko'rinmayapti, lekin shtamfil yaxshi materialdan. Endi mana ularimiz dvoyka. Xo'sh. Izmirdan do'stlar. Mana unimiz. Xo'sh. Qanaqa, nima dedingiz aka? Singapur material. Bunisi Izmir ekan. Mana fasonlarni bir ko'rib o'tinglarchi. Ma'qul kelsa. Bundan tashqari yana rasvetkalar mana shu yerda bir qancha turibdi. Mana unimizdan tugab qoldi, o'shaning uchun buni haddini qilib olib qo'ydik. Endi chiqmas ekanda bundan aka, chiqmas ekan hozir bulardan ketyapti ekan. Do'stlar, 30 ming so'mdan shtampl. Mana shu shtamplar 30 ming so'm, teppani o'zi bemalol olasizlar. 2 ta razmer, 850 razmer. Xo'sh, Izmir i Singapur materiallar, razmer qanaqa aka bularni? Izmirlarimiz 4 tali, bu ham 4 tali, 48 dan 54. 48 dan 54 razmergacha. Narxlarimiz hammasiniki bir xil, mana shu yerdan boshlab bag'igacha. Narxlarimiz do'stlar 45 ming so'm. 45 ming so'm. Narxlarimiz 45 ming so'mdan ekan mana dvoykalarimiz. Bemalol zakaz bera olasizlar, xudo xolasa aytgan joylaringa chiqarib berib turiladi do'stlar. Zakazlar bersalaring, mana shu narsalarni hammasidan olishlaring mumkin. 45 ming so'm, 30 ming so'm. Chiqadi. Narxlarni aytdik bularni. 60 ming so'm do'stlar. Mana ularimiz 55 ming so'mdan. Do'stlar, zakaz bera olasizlar. Hamma narsani chiqarib yetkazib beriladi. Hammaga rahmat do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xo'sh, shu hammasini tanishtirib o'tdik. 55, 60, 30, 45. Narxlarimiz juda zo'r, aniq va tiniq. Razmerlari asosan 48 dan
54-chi razmergacha 56-si ham bor chiqadi xudo xolasa. Zakaz bo'lsa bera olasizlar mana shuncha narsalar do'stlar mana. Zakazlar bersalaring aytgan joyingizga chiqarib beriladi. Nomerlar ekranda ostida bemalol zakaz bera olasizlar. Barchaga rahmat do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.